Karantin tugadi-yu, bir yigitni, nasroniy bolani o'rtoqlari olib kelishdi. Musulmon bo'laman deyapti domla. Ha, yaxshi. Musulmon emasmi desam, yo'q, nasroniy. Musulmonga o'xshab ketdi desam, o'rtoqlarim musulmonda dedi. Bitta dvorda yashaymiz. Bog'chaga billa borganmiz, maktabga billa borganmiz deydi. Billa o'ynaymiz deydi. O'limlariga qatnashaman, marosimlarga qatnashaman deydi, to'ylariga qatnashaman, faqat masjidga bormayman xolos deydi. Musulmon bo'lmaganligim uchun. Endi musulmon bo'laman deyapsizmi? Ha, musulmon bo'laman deyapman. Xudo meni saqlagan deydi. Nimaga desam, bizda deydi nasroniylikda deydi cherkovga cho'qintirishga olib boriladi deydi. Cherkovdagi popni vaqtini bilib bolani kiyintirib olib boriladi deydi. Asosan dabdaba mashinalarda deydi olib boriladi. Keyin u cho'qintirib beradi, qaytib kelinadi. Meni ham shu popni vaqtiga to'g'irlashib kiyintirishgan paytda kasal bo'lib qolib reanimatsiyaga tushib qolgan ekanman. 10 kun yotib kelganimdan keyin yana bir vaqtni belgilab yana olib boramiz desa yana kasal bo'lib qolgan ekan. Keyin onam aytgan ekan, bunga yoqmayapti, o'zi katta bo'lganda cho'qinib olaveradi deb olib borishmagan ekan. Ustoz dedi, ha desam, bir marta ham cherkovga qadam bosmaganman. Nasroniy bo'lib turib. Domla dedi, ha desam, aroq ichmaganman dedi. Nasroniya nimaga ichmagansiz desam, bir masalangizni eshitgan edim yoshligimda. Payg'ambarimiz jannatga kirganlarida payg'ambarimizga Havzi Kavsar berilar ekan. Havzi Kavsarni oldiga borganlarida tillo kosa berilar ekan. Tillo kosadan Havzi Kavsarni suvini olib ichib sahobalarga berar ekanlar. Sahobalar birin-birin ichib Rasulullohga yana qaytib kelar ekan. Rasulullohning qo'llarida turgan mahalida Rasulullohni ko'rmasdan iymon keltirgan ummatlari kelar ekan. Rasululloh ularni ko'rib kosani tashlab yuborar ekanlar. Sahobalar aytishar ekan, "Ya Rasululloh, ya Rasululloh, biz sizni ko'rdik, gaplashdik, iymon keltirdik va yana sizni labiz tekkan tillo kosadan ham ichyapmiz. Ha, bular sizni ko'rmagan, gaplashmagan bo'lsa, yana labiz tekkan tillo kosadan ichishmaydimi?" deganlarida Rasululloh yig'lab aytar ekanlar, bular meni ko'rmasdan iymon keltirgan ummatim bilan meni oramda shu tillo kosani ham bo'lishini xohlamayman. Havzi Kavsarni muborak kaftimni olib ichkizaman degan ekanlar. Shuni eshitganimdan boshlab ichmayman deb qasd qilganman, o'zim kichkina edim. Nimaga desam, Rasulullohning muborak kaftlariga bu og'zim tegishligi uchun loyiq bo'lsin deb. Qarang-a. Biz o'ylayapmizmi? Ol bo'lsa olib kirib qo'yyaptilar.